Va mashalloh. Ya assalomu alaykum. Qadrli qo'chqorbozlar, qo'chqor ishqibozlari va xumorbozlar. Buxoro, Navoiy, Qoraqalpoq, Xorazm asl va chin qo'chqorbozlari. Qadrli qo'chqorbozlar, barrani zo'rini so'raganlar uchun barrani uddari, shedevrlari deydi-ku. Judayam ajoyib bo'lgan весовой va yirik kelishgan barralar. Hech qayerda kamchilik yo'q. Quyruq, gavda, uzunlik, ko'z, quloq, shox, hamma joyi kelishgan. Удар barralar. Зверь boqilgan barralar sotiladi. Barralarimizni ma'lumotlari va manzillari. Barralarimizni ma'lumotlariga kelsak, barralarimizni otasi Xorazm viloyati Xanqa tumani Sardor baliqchi og'amizni Vulqon degan qo'chqorlarni bolasi. Onasi judayam zo'r, shedevr qo'ylar. Endi uni bu zotini aytsak, kimlargadir yoqar, kimgadir. Kelinglar, ustidan ko'ringlar. Qadrli do'stlar, barralarimizni вес iga kelsak, eng pasti 80 kilogramm плюс, eng balandi 95, 100 ham chiqib qoladigan barralar. Barralarimiz yolg'on emas, chinini aytamiz. Barralarimiz noyabr oyini barrasi. Hamma joyi kelishgan, ipda bog'lanmagan. Onasidan tug'ilgandan buyon shu yerda yurib, katta bo'lib, yemdan tuygan barralar. Muhimi, kelajagi bor barralar. Qadrli do'stlar, kimda barralarimiz qiziq bo'lsa, egalarining telefon raqamlarini qoldirdik. Так, manzili Rometan tumani. Halimnor boboni nabiralari. Abdulloboy do'stimizni barralari barralar. Qadrli do'stlar, Abdulloboy do'stimizni telefon raqamlarini ekranga qoldirdik. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilib, so'rab, savdolashib, ustidan ko'rib olishlari mumkin. Короче, ming marta maqtagandan bir marta kelib ko'rgan yaxshi. Man borib ustidan o'zim ko'rdim. Kimdir menga ishonar, kimdir ishonmas. Lekin tepada Alloh, birovni aldaydigan xarakterim yo'q. Aldamayman ham. Baralla judayam zo'r, judayam весовой, hamma joy kelishgan. Olsalaringiz baraka topiladigan barralar. Muhimi, kelib ustidan ko'rib olinglar. Hammaga kuch-quvvat, sog'lik, omonlik, yurt tinchligi va osoyishtaligi, telbirchilik tilayman. Salomat bo'linglar.